Assalomu alaykum yaxshilar barchaga. Ushbu konsert tashrif buyurgan insonlarga bayramingiz muborak bo'lsin. Qarshingizda Hasan va Husan triosi. Bilasizlarmi, G'ulomjon Yoqubov ustozimiz necha yillardan beri tug'ilgan kunlarini, tavallud ayyomlarini san'atkorlar davrasida, yaqin do'stlar davrasida nishonlaydilar. Lekin hamma ham, tomoshabinlarni hammasi ham ushbu tug'ilgan kun qanday bo'lishini ko'rmagan, guvohi bo'lmagan. Hozir biz sizlarni e'tiboringizga 70-chi yillarda olingan bir kinofilm misolida jonli tarzda dublyaj qilgan holatda ushbu tug'ilgan kun qanday kechishini e'tiboringizga havola etmoqchimiz. O'ylaymizki, qo'llab-quvvatlab turasizlar, yoqqan joylar bo'lsa qarsigilarni ayamaysizlar. Boshladik. Marhamat, e'tiboringizni ekranga qaratishingiz mumkin. Happy birthday G'ulomjon yoxud G'ulom Corleone filmida. Show biznes yulduzlari chorvoqda cho'milib, chimyonda dam oladi, pictures namoyish etadi. Yana nimadirlar qiladi-yu, endi ularni aytib bera olmaymiz. Beshyog'och G'ulomjon Yoqubov xonadoni. Tug'ilgan kun ayni G'iyos Boytoyev. G'ulom aka, men sizni bir Dilorom qo'shig'ingizni kavrab qilib aytmoqchiman-da. Nima? Kavrab, qahar akam aytdi. Agar bashang kiyinib, shlyappa kiyib, soqol qo'yib o'sha Dilorom qo'shig'ini aytsam, zo'r xalq qabul qilar ekan-da. Mana eshitib ko'ring, Dilorom yana kelar o'sha Dilorom. Dilorom, siz malika, biz g'ulom. Nima deysiz? Endi G'iyosjon, birovni ashulasini aytish, birovni xotiniga qarashdek gap-da siz uchun. Shuning uchun bir gap eting, muxlisdan xavotir olmang. Shu tegirmoningiz bilan mo'ylovingiz bor ekan, sizni hali beri muxlislar tark etishmaydi. Lekin sizdan xafaman. Nega G'ulom aka? Tug'ilgan kunimga sovg'a bermadingiz. Mayli, ma'zur tutasiz. Qo'lingizni berasizmi menga? Marhamat. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin, G'ulom aka. G'iyos, hazilkashliging bor-da sani ham. Mayli, yur, tashqariga chiqamiz mehmonlarni oldiga. Ketdik. Afruz guruhi. Surmali, qoshlaros. Ooo, Munisaxon-ku, Munisa dizayda kelib qoldi. Yo'q. Man makiyajsizman, kiyimam kiymaganman. Korsetlarimni ham taqmadim, qaranglar ostiga. Keling. Mayli, xo'p. Bir tabriklab qo'ying. Bo'ldi. Qaysi ashlarni aytamiz? Ketdik. O'yla, sekin asta, sevgisiz mani yuragim xasta, nola oqlarim dasta, G'ulom akaga yetib olaman bir pasta. Ha, G'ulom aka, 18 yoshlaringiz muborak bo'lsin. Kim kelibdi? Dunyoni mashinaning ichida so'rashyapti. Nima xizmat aka, qayerdan keldingiz? MIBdan keluvdik, Svetdan qarzinglar bor ekan. Shunaqa kunda ham kelasizlarmi sizlarga? Qani, osh suzilyapti, kirlaring hammang. Kir hamma, osh suzilyapti. Kim mani rasmga olayotgan? Darakchida ishlayman aka. Qanaqa darakchi, sanli tuhmatchi sanli. 26 odam chaqirsa 400 odam keldi deb yozasizlar. Man bu 200 ming talikni boshqa ishda olaman. Ketdi boshqa. Ha, ketdi. Ana endi Abdurahmon qiziq deyarmishlarni taklif etamiz. Endi G'ulom akam haqida bitta apandada bitta latifa. Bir kuni G'ulom akam rosa avjini olib to'yda ashula aytayotgan ekan, paq edi chiroq o'chib qolibdi-da, G'ulom akam holatdan chiqib ketaman deb to'yxonadan chiqib ketgan ekan. Mana MIBdan xat keldi, issiq suvdan qarzimiz bor ekan. To'lab qo'ysalaring bo'lmaydimi shuni qarz qilmasdan? Xo'p, bo'ladi, G'ulom aka, to'lab qo'yamiz. Qani? Unaqa bo'ladigan bo'lsa oldik MIB uchun. Yo, men MIB uchun ichmayman. Shohjahon Jo'rayev o'zini litsenziyonli kostyum shimlarini kiyib kelibdi. Shohjahon Jo'rayev, aliment to'la. Ber. Ana ko'rding, Shohjahon keldi. Sen bo'lsang yulduz bo'lib ketgan kemiydi deysan. Hal qilasan, dadasi ham keladi. So'zi ko'zidan go'zal, ko'zi yuzidan go'zal, nozi o'zidan go'zal, bitta bo'lsin zo'r bo'lsin. Hech kim qistirmayapti ya. Shahrizodaning yangi tarkibi. Farruh Zokirov dala hovlisi Chimyondagi. Nima sovg'a qilasiz Farruh aka? Yur, ko'rsataman nimaligini. Hammayli. Oo, G'ulom akamni tug'ilgan kunlariga ot sovg'a qilmoqchimisiz? Ha, qara, yaxshimi? Zo'r, lekin zo'r. So'raganda aybi yo'q. Bu otni yoshi nechida?
6 yosh shogird 6 yoshi nechi deydi? 6 da. Ye. Qari ot ekan-ku. G'ulomjon yosh-yosh otlarni minish yaxshi ko'radi. Bor. Boshqa ot tanlab ki, ikkita bo'lsa yana yaxshi. Men sizni rashk qilsam mendan ranjimang. Ko'zlarim yosh to'kib to'ymaydi. Stop. Nima stop? Mana shu joyda uzr so'raymiz. Bitta savolim bor edi sherigimga. Bu kim? O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Zulayxo Boyxonova. Yo, xizmat ko'rsatgan emas, u xalq artisti bo'ladi Zulayxo. Xo'p. Ha, bu Zulayxo opami? Xo'sh. O'xshamayapti-ku. Nimaga? Mana Zulayxo opa shunday aytyaptilar, rashqi. Agar bu Zulayxo opa bo'lsalar, Abduhoshim akam qanilar? Voy. Ko'rmadingmi Abduhoshim akam? Yo'q. Sen ham ko'rmading? Yo'q. Mana shu ekranning o'ng burchagi tepasiga qaranglar. Eng burchagiga qaranglar, ekranning o'ng tarafiga. Tepaga qaradik. Endi sekin chap tomoniga keling, chap burchagiga kelinglar. Chap burchakda. Endi sekin pastga tushinglar. Ko'rdingmi, o'sha Abduhoshim akam g'ichishalar o'tiribdilar o'sha yerda. Endi ko'rdik mana. Bo'ldimi? Grimni tanimay qolmang, davom etamiz. Davom etamiz. Nima ekan u shogird bolalar? Nasibaxonim Abdullayeva gul yuboribdilar, anaqa o'zlari lekin kela olmas ekanlar, g'ulom aka. O'zi kelmasa guli ham kerak emas, olib chiqib qo'ylaring ko'chaga. Ha, yo'q. Xo'p bo'ladi. Olib chiq. Olib chiq. Xo'sh. Ha, Dilorom, tomog'ingiz tagiga marjon taqib qo'yaymi? Shilqimlik qilmang, Ravshan Komilov. Hozir g'ulom akamga aytib beraman. Ha, voy voy, qo'rqdi. Taq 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 taq. Hozir kim keldi? Shom paytda. Ey, assalomu alaykum. Nasiba opa, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Tarqamayapsizmi? Rahmat. Uzr, boya kela olmadim, pota ham bo'yatuvdim. 24 mart kuni Versalda to'y. Mana taklifnoma kelarsizlar. Voy. Men bunaqa yangiliklarni g'ulom akamga ayta olmayman. Bemalol o'zingiz kirib aytishingiz mumkin. Как раз mana shavla suzilayotuvdi. Rasa qayningiz yaxshi ko'radigan kelin bo'lar ekansiz. Nasiba opa, yuring. Xo'p, mayli, rahmat. Alo? Alo. Ravshan, assalomu alaykum g'ulom aka. Boya Dilaromga bir nimalar debsanmi? Bormastavinga qarab tur. Yo, bayram bilan tabrikladim xolos. Men qarasam ozodingni tabriklab yurur, Dilaromga aralashma. Xo'p bo'ladi. Happy birthday g'ulom aka. Happy birthday. O'rtoqlar, avvalambor tug'ilgan kunimga kelganingizlar uchun kattakon rahmat deyman. Ayniqsa O'zbek Navo, O'zbek konsertga kattakon rahmat deb qolaman. Rahmat, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin, g'ulom aka. Odiljon jigarim, rahmat, rahmat. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Bu usta shuncha mehmonni tashab qayerga ketyapmiz? Xalqlar do'stligi saroyiga. Voy, nimaga xalqlar do'stligi saroyiga? U yerda ham ziyofat berasizmi? Yo, u yerda 4200 ta qadrdonim kutib o'tiribdi. Ha, zo'r-ku. U yerda bir piyola choy ichmasa ham, bir burda non yemasa ham, 3 soat tinmay qarsay chalib maza qilib konsertdan bahramand bo'ladigan mani yaqinlarim, qadrdonlarim o'tirishdi. Ular uchun boshim yerga tekkuncha ta'zimdaman. Radarga ehtiyot bo'lish. Azizlar, bilasizlarmi? Ro'parosa 1 yil oldin mana shu sahnada, mana shu konsertda G'ulomjon Yoqubov konsertida ustozimiz Obid Asomov ham ishtirok etgandilar. Bugun ming afsuski oramizda yo'qlar. Ushbu insonning ismlarini yodga olganda hamisha yuzimizga tabassum yuguradi. Va ularni G'ulomjon Yoqubov haqida aytgan hazillari hali hamon esimizda. Marhamat, ekranga qaraymiz. G'ulomjon bilan yoshlikda o'rtoqmiz. Hamma g'ulom xotinboz dedi. G'ulom xotinboz emas. Ayollar g'ulom bos. Ushbu yuzdagi tabassum mana shu insonni eslaganda hamisha qolishini istab qolardik. Hozir yangraydigan qo'shiq ham ustozimiz Obid Asomovning yorqin xotirasiga bag'ishlanadi. Marhamat. Kutib oling sahnada O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov. Thank you.
ketdi, yulduz ketdi oramizda. Nima derdik, dunyo ortarsiz-u bizdan. Yolg'iz yorug' yulduz ketdi oramizdan. Nima derdik, dunyo ortarsiz-u bizdan. Yaxshi ishlar qolar ekan izimizdan. Joylarini jannat qilgin Parvardigor. Joylarini jannat qilgin Parvardigor. Biron so'zi hammamizni kuldirardi. Ko'nglimizni ustalikla to'ldirardi. Rollarini qoyil maqom do'ndirardi. Joylarni jannat qilgin Parvardigor. Joylarni jannat qilgin Parvardigor. Tabassum unashkansan, xalqimizni yig'latding-u kuldirgansan. Bugun nahot kulgilar ham qolib ketdi chekib faryod. Joylarini jannat qilgin Parvardigor. Joylarini jannat qilgin Parvardigor. Parvardigor. Obidjon, Obidjon o'lgan yo'q, har doim yonimizda, qalbimizda. Chunki bunaqa insonlar oyda yilda birdek har doim kelavermaydi. Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Buni davomchilari albatta uni eslab davom ettirishsin. Xudo rahmat qilsin. Sog' bo'linglar.